bilol ismining ma'nosi sog'lom tanli sog'lom aqlli sog'lom fikrli sog'lom yurakli qaddi qomati kelishgan tetik bardam husnijamoli malohatli latif yuzli qalbim pok sof dil muloyim tabiatli zabardast sohib degan ma'nolarni anglatadi ushbu ism sohiblaridan biri payg'ambarimiz muhammad sollallohu alayhi vasallam davrlarida o'ta badavlat budparast umayra ismli kimsaning quli so'ngra islom dinini birinchilardan qabu bo'lib qabul qilgan rasulullohning eng yaqin yonlari va sahobalaridan biri hisoblangan makkada kaba minbari ustiga chiqib ozon aytib islom olamida birinchi muazzin bo'lgan ulug' zot bilol habashiydir ismni e'zozlash hurmatlash va erkalash turlari bilolbek biloliddin said Bilal, bilol Bilal, bilol bilolxo'ja shobilol siz o'z ismingiz ma'nosini bilasizmi agarda bilmasangiz bizning kanalimizga kirib o'z ismingiz ma'nosini to'liq bilib olishingiz mumkin videolarimiz sizga yoqqan bo'lsa videolarimizga like bosing yoqmagan bo'lsa dislike bosing kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz pastdagi qizil подписаться tugmasini bosib har qanday fikr mulohaza va talab va takliflar bo'lsa bemalol komentariyada yozib qoldirishinglar mumkin iloji boricha hamma kommentariyalarga javob yozishga harakat qilamiz keyingi videoroikko'rishguncha xayr sog' salomat bo'ling o'zingizni ehtiyot qiling